assalomu alaykum do'stlar Svabla, sizlar bilan ravshanbekxoniyoz biz bugun sizlar bilan ikkinchi darsimizda moliyaviy nazorat haqida gaplashamiz va ekonomiya haqida esinglarda borki birinchi videoda biz sizlar bilan xarajatlarimizni e, inobatga olib va nazorat qilishni boshlagandik endi keyingi hozir sizlarga topshiriq bo'ladi keyingi bizni asosiy vazifamiz birinchi navbatda mana shu xarajatlarimizni olamizda va bo'lamiz ularni bo'lib chiqamiz majburiy xarajatlar va majburiy emas обязательный deydi необязательный nima degani majburiy обязательной degan bu degani albatta biz o'sha xarajatlarni to'laydigan bo'lishimiz kerak masalan ovqat yeyishimiz kerakmi ha endi yana qanaqa kvartiraga to'lashimiz kerakmi ha yashashimiz keraku to'g'rimi arendaga olayotgan bo'lsangiz har oy bizda svet gaz suv kommunal xizmatlar to'lashimiz kerakmi ha shunga o'xshagan mana majburiy to'lovlar deydi обязательно to'lanadigan to'lovlar ikkinchi bu majburiy emas не обязательно deydi bu degani u maishat qanaqadir o'ynash kulish yoki qanaqadir kerak emas narsalarni olish shuning uchun mana birinchi qadam birinchi qadam mana albatta shuni bo'lib chiqinglar majburiy xarajatlar va majburiy emas xarajatlarga va ikkinchi topshiriq sizlarga endi hisob kitob qilinglar raqamlarni hisoblanglar raqamlarni qancha kerak bo'ladi masalan majburiy xarajatlar bo'yicha siz o'rta hisobida hisoblab chiqdingiz masalan sizda ikki million so'm bo'lyapti bo'ldi o'shani hisob kitob qildingiz de ikki million so'm endi majburiy emas xarajatlar qancha bo'lyapti masalan bir million so'm bo'lyapti undan keyin nima qilishimiz kerak undan keyin biz albatta mana shu bizni chelakdeymiz paqirimizdi teshiklarni topishimiz kerak byudjetimizda ko'rishimiz kerak mana shu yerda ko'rinadi qayerda biz ko'proq xarajat qilayotganimizni agar siz mana shu narsalarni yozma ravishda qilmasangiz işte, buni ko'ramaysiz ko'ramaysiz va inobatga olmasligingiz mumkin mana man sizlarga gapirgandim ilgari mana yoshligimizda ishlayotganda işte yosh oilamiz elementar narsa bizda pul yetmas edi uchta transportda borardim ishxonaga qoraqamishda qo'lliqqa va mana shu xarajatlarimizni nazorat qilib qanaqadir yozishni boshlagandan keyin ko'rindida aha ekspress o'sha paytda o'n tiyinlik edi ekspress bu qimmatroq tushar ekan uchta borish uchta kelishdi o'shandan keyin man baxrroq uyg'onib oddiy avtobusda besh tiyinlik avtobusda ikki barobar ko'rasizlarmi xarajat qilib mana shu yerda ozgina bo'lsa ham mana shu nazoratga olganman o'shanda sizlar ham agar raqamlarda ko'radigan bo'lsanglar sizlar ko'rasizlarki что işte, mana shu pulinglar noto'g'ri xarajat qilinyapti balki sizlar ko'rasizlar kerak emas narsalar endi yani ayollar ko'pchilik ayollar kerak emas narsalarni ham olishi mumkin kiyim kechak har xil yoki qanaqadir bir haftada bir oyida ikki uch marta har xil o'yinlar deymizmi yoki qanaqadir maishatlar va ko'rasizlar qayerga pullar oqib ketyapti endi savol tug'ilishi mumkin nima uchun man sizlarga o'zimizga shuni ruxsat beraiz roshid aka nima deganingiz bu biz endi pul ishlab topyapmiz xarajat qilishimiz yashashimiz uchun ha do'stlar bu tanlov o'zinglarda o'zinglar buni hal qilasizlar man emas endi sizlarga man tavsiya qilganim albatta shu narsani ko'ringlar demoqchiman bu raqamlarni ko'rganinglardan keyin sizlar ko'rasizlar voy deymiz voy man bu yerda kam xarajat qilardimu qara yozganimdan keyin уже ko'p kelyapti haqiqatdan ko'p mana shu narsa ko'ringan ko'rinyapti deysizlarda va undan keyin balki qisqarish qisqartirishni boshlaysizlar va mana shunda raqamlarni yozganimizdan keyin biz endi xarajat bo'ladi baribir albatta bo'ladi lekin xarajatni ham boshqarish kerakda qayerda biz ekonom qilishimiz mumkin masalan biz ekonom qilishimiz mumkin qayerda nimadan kelinglar ko'rib chiqaylik masalan biz olamizda xarajatlarimizni ko'ramiz aha xarajatlarimiz demak bu yerda ko'proq xarajat qilyapmiz har hafta biz bolalar bilan qanaqadir Uh, ekpo senterga boryapmizmi yoki qanaqa uh, supermarketda bor o'yinlar qilyapmizmi va mana shularni balki biz optimizatsiya qilishimiz mumkin ikkinchi balki biz ekonom qilishimiz mumkin qanday qilib optimizatsiya qilib masalan arzonroq telefon masalan arzonroq telefonni связь deymiz yoki e internetga arzonroq kompaniya topishimiz mumkin bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin telefonlar ham manda masalan ilgari qanaqadir paket ellik ming so'm edi hozir qarasam o'n olti ming so'mlik paketga ulandim shu paketda ham bemalol man internetga ham kira olaman gaplasha olaman shunga o'xshagan paket masalan undan keyin siz har xil transfer deymiz transfer deganda sizlar endi xarajatlar sizda bor qanaqadir transport deymiz transportda siz boryapsiz taksida yurishni o'rniga balki siz qanaqadir chas pik yani vaqtida ham chiqadigan bo'lsanglar mana shu yerda ham yandeksda ham ekonom bo'lyapti xullas o'zinglar ko'rishinglar kerak yoki kiyimlar kiyim kechak olayotganda chegirmalar bilan olishinglar mumkin chegirmalar bilan to'g'rimi shunaqa распродажаlar bo'ladi bizda hozir kamdan kam bo'lyapti bu narsa chet ellarda har mana shu oyda har sezonlarda bayramlarda расprодажаlar bo'ladi ellik foizgacha narxlarni pastga tushiradi chunki ular sotib yuborish kerak sotib yuborgandan keyin chunki keyingi mahsulotni keyingi tovarlarni olish kerakda va ulardan e, abarot tezroq ishga tushirish kerak sizlar buni bilishinglar mumkin masalan sizlar yandeksda bor googleda ham bor rus tilini yaxshi tushunadigan bo'lsanglar на чем можно сэкономить degan yozadigan bo'lsanglar yozib chiqsanglar yoki точки разумной экономии ko'p maqolalar bor va sizlarga judayam ko'p foydali mana shu maqololar beriladi statiyalar i mana shu yerda ko'rasizlar o'qiysizlar nimada ekonom qilsa bo'ladi xullas judayam ko'p imkoniyatlar bor agar siz mana shu faqat maqsad qo'yib ekonom qilaman pullarimni ozgina bo'lsa ham xarajatlarni kamaytiraman desanglar variantlar juda judayam ko'p balki yana variantlar bo'lishi mumkin masalan siz bitta kompaniyaga borib o'sha kompaniyani doimiy mijozi bo'lib diskontniy karta olishinglar mumkin yoki накопительный kupon mana bizar mana elimentarni olinglar pul o'tkazayotganda bizda har xil kompaniyalar bor apelsin bor paymay bor yana anaqa bor klik orqali o'tkazamiz bularda masalan bitta kompaniya hozir bizga anaqa to'layapti biz masalan o'tkazadigan bo'lsak bizga komissiya pul to'layapti kashbek deymiz sizlar mana shu narsalarni shunaqa kompaniya topishinglar mumkin sizga qaytarib beradigan qanaqadir foizlarni shuning uchun qaranglar o'zinglar va sizlar baribir shu pullarni xarajat qilasizlar harajat qilasizlar lekin qandaydir unga mana shu narsalarni ega bo'lasizlar shu narsalarni olasizlar lekin pulinglarni baribir ozgina bo'lsa ham kamroq pul to'laysizlar uchun qaranglar mana shu chegirmalar diskontli kartalar накопительный kuponlar asosiy maqsad nima bizda mana shu xarajat daromad bilan xarajatni bizda orasida farqi foydo qilish foyda tashkil qilish farqini biz daromadimiz ko'proq demak xarajatimizni kamaytiradigan bo'lsak farqi ham ko'proq bo'ladi изнишек deydi ortgan pullar mana shu ortgan pullar bilan biz kelajakda ishlashni boshlaymiz ishlaymiz va ularni qanaqadir sarmoyaga pul tikamiz sarmoyalarga pul tikamiz masalan siz besh million pul ishlab topyapsizlar besh million yoki sakkiz million deymiz xarajatinglar olti million uch million a bir million ikki million ekonom qilgan pullarni biz yani endi yig'ib boramizda va ularni sarmoya qilishimiz mumkin va mana shu har oy o'sha şey pullarni biz endi majburlaymiz bizga ishlashga biz pul uchun ishlayapmiz topyapmiz o'sha şey farqini biz yo'lga qo'yyapmiz xarajatlarni nazorat qilyapmiz mana shu farqi qilgan pullarni endi biz ishlatamiz o'zimizga ishlatamiz bizni bular pullar, mana shu pullar bizni qullarimiz bo'ladi mana mani taklifim mani fikrim chunki man shunday ishlayman shuning uchun sizlarga mana shu narsani tavsiya qilaman sizlarni fikringlar qanaqa nima deb o'ylaysizlar sizlar balki boshqa usullarni topdinglar ekonom qiladigan balki yana qo'shimcha taklifinglar bormi marhamat maslahatinglarni beringlar fikringlarni bildiringlar balki biz noto'g'ri so'zlarga gapirayotganimiz mana kommentda yozinglar do'stlar kelinglar bahslashaylik shu o'zinglarni fikringlar bilan bo'lishinglar ko'p odamlar shu orqali qandaydir bilimlarga ega bo'ladi va ko'pchilik odamlarga biz yordam bera olamiz keyingi videoda uchrashguncha xayr salomat bo'linglar do'stlar sizlar bilan ravshanbek haliyaz